Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin do'stlar. Iltimos, video roliklarimiz YouTube'da keng tarqalishi uchun like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Qanchalik noxush holat bo'lmasin, bu achchiq haqiqat. Bilasizmi, chayon o'zi tuqqan bolalarini o'z yelkasiga chiqarib, o'zini go'shtini yedirib katta qilar ekan. O'zi holdan toyib, barcha azoblarga chidab bolalari bor go'shtini yeb bitirganidan keyin nobud bo'lar ekan. Chayonning bolasi chayonda deb qo'ya qolamiz. Hozirgi zamonda ona qovurg'alari ostida bino bo'ladigan, uning jon ichida joylashgan joni, o'z tomirlarini uzib dunyoga keltirgan onalar oh-fig'oni, ba'zi farzandlarning hatto chayon bolasidan battar ekanligini eslatadi. Hurmatli tomoshabin, e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.